Proyekt maniki. Mani yuzim, mani ishim birinchisi zo'r bo'lishini xohlayman, чтобы ertangi kunda nom bo'lishligi uchun, yaxshi nom qolishligi и mana shu yerdan ololmabmiz, keyingisini qachon qilar ekan deb yurishligi uchun. Qarang, man sizga, aka, ulardagi bor sifat hammasi bor, hammasi bor, aka. Balkon deydi, maniki g'ishtlik deydi, maniki gazobon, maniki g'ishtlik, aka. Falon narsani qo'ymay deydi, aka, hamma narsani qo'yganman, 100% hammasi bilan talasha olaman, aka. Qurilish qismi bo'yicha man ularda yo'q narsalarni aytaman, aka. Ularda bor narsani 98%i manda bor. Yo'q narsani aytaman. Mandagi, man sizga hozir aytadigan narsalar: birinchisi, aka, territoriya, eng kattasidan boshlaydi, hudud. Odatda 68ta kvartira bor, 70ta kvartira uchun 15-20 sotik yer ajratishadi, aka. Man 68ta kvartira uchun 44 sotik joy ajratganman. Nima uchun? Bemalol bo'lsin, стойка ngiz bemalol bo'lsin, зеленый zonangiz bemalol.